Men o'zimni sevaman. Menga o'zim yoqadi. Endi menga baribir kim qanaqa boqadi. To'nim kalta va lekin yo'qdan ko'ra shukur bor. Bu dunyoda hech odam emas mendek baxtiyor. Gap eshitsam jilmayib, kaltak yesam kulaman. Chap yuzimga urishsa, o'ngin tutib turaman. Yurak degan qabrda armonimni ko'mganman va ustidan bolamga o'yin tushib berganman. Har tong qarab oynaga deyman: mening g'amim yo'q. Men sog'lomman, men zo'rman, tashvishim yo'q, kamim yo'q. G'animlarim yo'q, lekin men ulardan qarz emas. Hech qaysisi jonimni tikishimga arzimas. Xomush bo'lar ba'zilar sochin oqin sanashib. Menga esa turibdi ajinlar ham yarashib. Tikan-tikan, gul-gul deb, hammasi o'z holicha. Azizlarim, dunyoni qabul qiling boricha. Yaxshi yashay desangiz, maslahatim olib oling. O'zingizni ozgina jinnilikka solib oling. Yashashga emas, bizni imtihonga tashlab tur. Pirim o'sha kovushsiz devonai mashrabdir. Ko'ylagimni so'rashsa to'nimni ham beraman. Tikanzorlar ichidan gullolalar teraman. G'am so'zidan o'zimga shodlik so'zini yasayman. Men shunaqa o'zimni xursand qilib yashayman.